Dasturimiz davom etadi. Ijtimoiy tarmoqlarda Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanidagi 33-chi maktab o'quvchisi kaltaklangani haqida xabarlar tarqaldi. Ma'lum bo'lishicha, ushbu maktabning ingliz tili o'qituvchisi 5-sinf o'quvchisini tartibga chaqirayotgan chog'ida go'yoki qo'li bolaning yuziga tegib ketgan. Muxbirimizning xabar berishicha, tibbiy xulosa natijalari esa aksini ko'rsatgan. Aslida voqea qanday bo'lgan? Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video barchaning ko'nglini xira qildi. Bugun esa u muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Biz mavzuni o'rganish maqsadida Shahrisabz tumanidagi 33-chi o'rta ta'lim maktabiga yetib keldik. Hamma joyga qon. Sivara o'qituvchisi urgan. Buni javobini beraman. Mazkur ikki holat yuzasidan biz maktab direktoridan izoh oldik. Uydan bir ayol bolasi yetaklab kirib keldi. Va vajohat bilan baqirib darvozadan kirib kelayotgan ekan, biz hayron qoldik. Keyin eshikni ochib ichkariga kirdida, uni katta nafsi bo'lgan edi-da. Ingliz tili fani o'qituvchisini ko'rib qolib, bora sol do'pposlab ketdi. Birdaniga ajratib nima qila olligida uni huquq idoralari xodimlariga bildirib berib yubordik. Nimani o'rniga bartaraf etdik janjalni. Kaltak yegan o'quvchining onasi oliygohda darsda bo'lganligi sababli u bilan telefon orqali fikrlarini oldik. 9 oktyabr kuni farzandim ustozi xonasiga chaqirtirgan, keyin ketidan bu borgandan keyin buni o'sha o'zini sinfini oldiga urgan, parallel sinfni oldiga, keyin bu xonadan qochib chiqqan, quvalab kelib ona tili darsiga og'zi burnini qonga to'ldirib urgan, sinfdoshlari urmang, urmang desa ham urib buni og'zi burnini qonga to'ldirgan. Televideniya 3 xil ma'lumot beryapti. Zamonda o'qituvchi urmagan deyapti, qo'lim ikkinchisida bu Zur TV'da qo'lim tegib ketdi deyapti. 3-chi televideniyada direktorni oldiga sudrayotgandim, karsiti tegib ketdi deyapti. Haqiqat bo'lmi? Menga shu haqiqatni topib beringizlar. O'quvchining sog'lig'i to'g'risida shifokor xulosasini tingladik. Burun yumshoq to'qmalarini lat yeyishi tashxisi bilan qo'lida rentgen qilingan, rentgenologiya xulosalari bor. Rentgenning xulosasi burun suyagida sinish belgilari aniqlanmagan. Burun usti yumshoq to'qmalarini lat yeyishi tashxisi bilan kelgan. Burundan asorati burundan qon ketishi bilan bolachani umumiy ahvoli nisbatan qoniqarli, o'z oyog'i bilan yurib keldi. Birinchi yordam ko'rsatildi va qoniqarli ahvolda ambulator muolaja tayinlandi. Bolasi yana qayta ko'rikka keldi. Kelgan paytda umumiy ahvoli qoniqarli, burunlaridan hech qanday shikoyat yo'q. Boshqa lor organlaridan, quloq, tomoq sohalaridan og'riqlar, hech qanday tan jarohat izlari yo'q. Kaltaklangan o'qituvchi ham Shahrisabz shahar tez tibbiy yordam shifoxonasida davolanayotgan ekan. O'quvchilarimga dars o'tayotgan paytimda o'quvchilarim shikoyat qildi. Parallel sinfidagi o'quvchi ana sinfdoshi ustida. Men o'shani analik kiritish uchun o'quvchini chaqirtirdim xonamga. Men shu yoqani o'shanaqa ana karsel degan temir bo'lakka o'sha bilan urayekan o'quvchilar darsdan keyin repetitor ekan deb veliklarini sinfdoshiga olib kel o'shani dedim. Menga yo'q deb haqorat qilib chiqib ketdi. Og'ziga to'rkan sansallab ketdi. Ya o'qituv uydagilarni ham sanlamaydi-ku, o'zidan kattalarni. Men o'qituvchisi bo'lsam eng kichkina farzandim qatori shu. Keyin biti nima qarasam hayron qoldim. Meni olimdan chiqib ketgan paytda qonamasi tuppa-tuz chiqib ketyapti, eshikdan kirib kelyapti, burni qonab kelyapti. De u qon na kiyimiga oqqan, na boshqa joyga oqqan, faqat burniga turibdi, og'ziga ham naqa turibdi. Ishchiga tegmagan u. De yana shu holatda farzandi shunaqa burni qona bo'lsa, ona artib qo'yadi. Yo, u video olish bilan ovora bo'libdi. Haqoratli gaplar gapiribdi menga. Voqeadan keyin biz mahalla xotin-qizlar faolidan izoh oldik. Oilani juda yaxshi bilaman. Mana shu bolachani o'quvchi bolani otasi ham o'qituvchi bo'lib ishlaydi, onasi ham o'qituvchi bo'lgan, u ham pedagog bo'lgan. Hozir bola tarbiyasi bilan mashg'ul. Bu oilani ham nima yomon deya olmayman. Endi hariga bolasini ham endi urmagan o'zi. Bolalar urmadigan, haligi qilgan bular burnini qonaganini ko'rib qo'rqib ketib kelib jahl ustida o'qituvchini shu darajada yomon urgan. Mazkur voqea yuzasidan Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati rahbaridan izoh olganimizda har ikki holat bo'yicha tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilayotgani haqida rasmiy munosabat berdi. Muhriddinxon Jalolov, Bahodir Rustamov, Ovoza informatsion dasturi uchun Qashqadaryodan.